Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi nafas olish sistemasi a'zolarining funksional anatomiyasi ustida to'xtalamiz. Nafas olish sistemasi anatomiyasi, bronxiogen bezlar, plevra, ko'k sorolig'i. Ma'ruzamizning maqsadi nafas olish sistemasi a'zolari rivojlanishi, antagenezi, filogenezi. Nefes alış sistemi azalarının funksiyası, nefes alış azaları sahasındaki bezlerinin anatomiyası. Maruzamızın rejesi, öpkeler, bronxlar, plevra ve kök soralığının anatomiyası, nefes alış sistemi azalarının antagenezi ve filogenezi, nefes alış sistemi azalarının funksional anatomiyası, öpkeler, ularının topografiyası, sintopiyası, skeletotopiyası, tüzülüşü ve şekli, ve xulosa. Nefes alış azalarının özüge xos xüsusiyetleri. Nefes alış sistemi azalarının özüge xos xüsusiyetleri birinciden tüzülüşüge göre naysimon. Bu nima degani? Öpkeler bola ona karnıda paytı parenximatoz azo. Bola tug'ilgandan keyin birinci marta nefes olgandan boshlab u kevek ve naysimon azaga aylanadi. Mana masalan traxeya, bronxlar, hiqildoq naysimon tuzilishiga ega. Ikkinchidan, ichki qavatining hujayralari shilliq sekret ishlab chiqaradi. Ichki shilliq qavat hujayralari shilliq ishlab chiqaradi. Bu shilliq tushgan chang zarrachalarini ushlab olib, uni balg'am ko'rinishida tashqi muhitga chiqarib tashlash vazifasini bajaradi. Uchinchidan, segmentar bronxiolalargacha kiprikli epiteli bilan qoplangan. Ya'ni bu kiprikli epitelisi yukarı tomonga qarab harakatlanadi ve tushgan chang zarrachalarini tashqi muhitga chiqarib tashlash vazifasini bajaradi. Bundan tashqari, naysimon ko'rinishga ega bo'lgan nafas a'zolarida qattiq asos, ya'ni tog'ay halqalardan iborat. Ya'ni oxirgi bronxiolalargacha tog'ay halqalar bilan qoplangan. Nafas olish a'zolarining anomaliyasi. Mana masalan tug'ma havoli kista. O'pka to'qimasida havo bilan to'lgan kista yoki suyuqlik bilan to'lgan kista ko'rinishida ko'rinishi mumkin. Nafas olish sistemasi a'zolarining rivojlanish anomaliyalari. Ya'ni o'pka agineziyasi, bunda o'pka va bosh bronxlarning bo'lmasligi, o'pka aplaziyasi, o'pkalarning bo'lmasligi yoki bronx qismlarining to'liq shakllanmaganligi. Embrional taraqqiyotning 4-chi haftasida bronx o'pka murtagining o'sishi to'xtashi natijasida ageneziya kelib chiqadi. 5-chi haftasida o'sishda orqada qolishi natijasida aplaziya kelib chiqadi. Ikki tomonlama o'pkalarning ageneziyasi va aplaziyasi bilan tug'ilgan chaqaloqlar hayotga layoqatli bo'lmaydi. Mana bu rasmda o'pkaning hipoplaziyasi va o'pkaning aplaziyasi ko'rsatilgan. Nafas sistemasi a'zolarining rivojlanish anomaliyalari. Mana xonalar atriziyasi. Xonalar atriziyasi bu yangi tug'ilgan chaqaloqlarda burun orqa teshiklari, ya'ni xonalar burun halqumga ochiladi. Mana shu burun orqa teshiklarining yopiq bo'lishi xonalar atriziyasi deyiladi. Bo'rog'iz yoki bo'ri tanglay. Bu anomaliyada yukarı jag suyaginin tanglay usugi bilan tanglay suyaginin horizontal plastinkasi birlashmay qolishidan, ya'ni qattiq to'qimasining birlashmay qolishidan bo'ri og'iz yoki bo'ri tanglay kelib chiqadi. Bunday bolalarda birinchi onasini emgan paytida burnidan sut kelishi kuzatiladi. Nafas olish sistemasi a'zolari embrional taraqqiyotning 3-4 haftasidan uning birinchi murtagi hiqildoq traxeya egatining paydo bo'lishidan boshlanadi. Birlamchi halqum ichagining tubida 4-chi haftasining oxirida hiqildoq traxeyaning egati paydo bo'ladi. Rivojlanish anomaliyalarida uchraydigan bir yoki ikkala o'pkaning bo'lmasligi, ageneziya, bir yoki ikkala o'pkaning rivojlanmasligi, aplaziya. Nafas alış sistemasi a'zolarining yaş bolalardagi anatomofiziyologik xususiyatlarga kelsak, yaş bolalarda kökrek kafasının tüzülüşü de yaşga nisbatan
farklar küzətilədi. Mənə yaş bolələrdə kökrək kafası boç kesimon şəkildə epigastral bürçəgi ötməz. Nəfəs müşəklərinin yaxşı rivojlanmaganlığı, yəngi tuğulgan çakalaqlarda nəfəsinin yüzəki buluşu, bola ösüşü bilən epigastral bürçəkinin ötkürləşişi, öpkə tuğumasının rivojlanışı bilən öpkə ventilasiyasının yaxşılaşışı. Öpkələr yaxşı rivojlanmaganlığı səbəbli, kütülüşü mümkün bolgan klinik əsarətlərini görüş mümkün. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarda va 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda o'pka atelektazi va pnevmoniyaning ko'p uchrashi kuzatiladi. Bu yerda ko'rsatilgan mana yangi tug'ilgan chaqaloqlarda o'tmas burchak, epigastral burchakning o'tmasligi 3 oyligida, 7-10 oyligida, 1 yoshda, 6 yoshda 6 yoshdagi bo'lgan bolalarda ko'krak kafasining epigastral burchagining o'tkirligi bu katta yoshdagi odamlarnikiga o'xshash bo'ladi. O'pkalarning rivojlanish nuqsonlari strelka bilan ko'rsatilgan chap o'pkaning pastki bo'lagining gipoplaziyasi. Ya'ni chapdan pastki bo'lagi atelektazining uchburchaksimon soyasi ko'rsatilgan. Nafas olish sistemasi yüz sohasidagi azola, masalan burun boşluğu asosan ektodermadan rivojlanadi. Qolgan qismlari entodermadan, ya'ni birlamchi ichak nayidan ovqat hazm qilish sistemasi azolari bilan birgalikda rivojlanadi. Burun boşluğu rivojlanayotgan paytida ektodermadan embrional taraqqiyotning 3-4 haftasida 5 bolishcha hosil bo'ladi. Yuqorgi peshona bolishchasi bu bo'lg'usi burun bo'shlig'i hisoblanadi. Nafas olish sistemasi a'zolari boshlanadi. Burun bo'shlig'idan cavitas nazi xususiy burun bo'shlig'i, keyin burun halkum, og'iz halkum, hiqildoq, traxeya. Traxeya 5-chi ko'krak umurtkasi sohasida 2 bosh bronxlarga bo'linadi. Bronxlar o'pka darvozasi orqali kirib, dixotomik bo'linadi. Bronxlarning dixotomik bo'linishi yirikdan maydalashib ketishi. Burun bo'shlig'i. Burun bo'shlig'i tashqi burundan iborat. Tashqi burun nasus externus deyiladi. Tashqi burunning 3 qismi farqlanadi. Suyak qismi pars osseum, tog'ay qismi cartilaginis va parda qismi pars membranosea. Suyak qismi qaysi suyaklardan tuzilgan? Burun bo'shlig'ining suyak qismi asosan juft suyaklar, os nazi, yuqori jag' suyagining peshona o'simtasi, processus frontalis, os maxilli, ko'z yosh suyagi, os lacrimali va peshona suyagining pars nasalis qismi va g'alvirsimon suyagining lamina orbitalis qismlaridan hosil bo'ladi. Tog'ay qismi. Tog'ay qismi quyidagi tog'aylardan iborat. Cartilago nasolateralis, ya'ni yon burun tog'aylari, cartilago ala majoris, kanotsimon yirik tog'aylar, cartilago ala minoris mayda kanotsimon tog'aylar va cartilago nasi accessoris qo'shimcha tog'aylar va cartilago septi nasi burun to'sig'i tog'aydan iborat. Burun bo'shlig'ining sagital kesimida, burun bo'shlig'ining sagital kesimida burun xususiy burun bo'shlig'ida 3 chig'anoqni ko'rishimiz mumkin. Yuqorgi chig'anoq konxa nazi superior, o'rta chig'anoq konxa nazi media va pastki chig'anoq konxa nazi inferior. Yuqorgi va o'rta chig'anoq hosil bo'ladi g'alvirsimon suyak hisobiga. Pastki chig'anoq o'zi alohida suyak konxa nazalis inferior yuz qismi suyaklariga kiradi. Yuqorgi va o'rta chig'anoq g'alvirsimon suyak hisobiga hosil bo'ladi. G'alvirsimon suyak miya qismi suyaklariga kiradi. Mana shu chig'anoqlar orasida burun yo'llari hosil bo'ladi.
Meatus nasi superior, meatus nasi media ve meatus nasi inferior. Yukarıki burun yolige açıladı. Yukarıki burun yolige açıladı. Sinus sphenoidalis ve sinus etmoidalis posterior açıladı. Pastki burun yolige açıladı. Sinus frontalis, sinus etmoidalis anterior et media ve sinus maxillaris yoki gaimer boşluğu açıladı. Pastki burun yolige meatus nasi inferiorge açıladı. Canalis nasolacrimalis yoki burun köz yaş kanalı ve foramen fenopalatinum açıladı. Mana şu 3 ta yolunu koşuluşudan meatus nasi communis hosil boladı. Meatus nasi communis halkumnin burun kısmiga açıladı. Mana sinus frontalisnin açılışı orta burun yoluge. Mana sinus sphenoidalisnin açılışı yukarıki burun yoluge. Pastki burun yoluge canalis nasolacrimalisnin açılışı mana. Bu yerde suyaklar hisobiga hosil bo'lgan burun chig'anoqlari har xil rangda ko'rsatilgan. Yukarıki çığanak ve orta çığanak galver simo suyak hisobiga. Pastki çığanak özü alohida suyak konha nasalis inferior bu yüz kısmı suyaklarga kiradi. Burun atrofidagi boşluklar, burun atrofidagi boşluklar nima vazifani bajaradi? Sinus paranasalisle bu yerga kiradi. Sinus frontalis mana. Sinus etmoidalis anterior media posterior. Sinus maxillaris yoki gaimer boşluğu. Panasimon suyak tanasidagi boşluk sinus sphenoidalis deyiladi. Mana şu burun atrofidagi boşluklar bular asosan havoni isitib, namlab, tozalab, keyin yukarı nefes yo'llariga o'tkazib beradi. Bu boşluklar yosh bolalarda hali yaxshi rivojlanmagan. Yosh bolalarda 1 yoshda sinus maxillaris, 4-5 yoshda sinus frontalis, qolgan bo'shliqlar esa 12-14 yoshgacha shakllanadi. Shuning uchun yosh bolalarda yuqori nafas yo'llari kasalliklari ko'p uchraydi. Bu bo'shliqlarning vazifasi tashqi muhitda havo kanaka bo'lishidan qat'i nazar havoni isitib, namlab, tozalab o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Masalan, tashqarida minus 50 gradus sovuq bo'lsa, havoni 37 gradusgacha ilitib, namlab, tozalab, keyin yukarı nafas yo'liga o'tkazib beradi. Agarda tashqarida 50 gradus issiq bo'lsa, 37 gradusgacha sovutib, namlab, tozalab, keyin yukarı nafas yo'liga o'tkazib beradi. Bundan tashqari, yosh bolalarda, ya'ni emizikli bolalarda burun kataklari oldinga yo'nalgan. Shuning uchun ularning oladigan havosi to'g'ri tushadi va isimaydi. Katta yoshlardagi odamlarning burun kataklari pastga qaragan va ularning oladigan havosi aylanma harakat bilan tushadi va aylanma harakat bilan tushgan havo isitilib, keyin yukarı nafas yo'liga tushadi. Hiqildoq burun bo'shlig'idan keyin keladigan nafas a'zolariga kiradi hiqildoq. Hiqildoq laringus deyiladi. Yosh bolalarda hiqildoq 2-4 bo'yin umurtkalari sohasida joylashadi. Katta yoshdagi odamlarda 4-6 bo'yin umurtkasi sohasida joylashadi. Hiqildoq yuqoridan til osti suyagiga ligamentum tirohoideum medianum ve ligamentum tirohoideum laterali yordamida osilib turadi. Hiqildoq xuddi odam organizmiga o'xshab tuzilgan. Uning qattiq asosini tog'aylar tashkil qiladi, ya'ni 3ta juft va 3ta tog' tog'ayi mavjud. Mana shu tog'aylar bo'g'im hosil qiladi bir-biri bilan va bu bo'g'imlar boylamlar yordamida mustahkamlanadi va vazifa bajaruvchi mushaklardan iborat. Hiqildoqning quyidagi tog'aylarini ko'rishimiz mumkin. Tog' tog'aylarga kalkonsimon tog'ay, kartilago tiroideya deyiladi. Hiqildoq usti tog'ayi kartilago epiglottika deyiladi.
və üzüksümon dağı kartilago krikaideya deyilədi. Cüft dağıləri çömüçsümon dağı, mənə cüft çömüçsümon dağı kartilago artinaideya, şoxsümon dağılər üzüksümon dağının üstüdə yerləşədi. Bunga kartilago kornikulata deyilədi və mənə şu şoxsümon dağı bilən müşəklər arasında yerləşədigən tağay kartilago kuneiforme panasman tağaylar kirədi. Panasman tağaylarını kengi rəsimlərdə göstərib ötəmiz. Üçdə tağ boğum hasıl qıladı. Kalkansuman tağay bilən üzüksuman tağay arasındakı boğum artikulyasiya krika tiroideya deyilədi. Üzüksuman bilən çömüçsuman tağaylar arasındakı boğum artikulyasiya krika artinaideya deyilədi. Çömüçsuman tağaylar bilen şoxsuman tağay arasındaki boğum sinxandrozis are korniculata deyilədi. Çünkü tağay tağay vasitəsində birləşədi. Müstahkemlaucu boylamları. Hıqıldaq üstü tağayını kalkansuman tağayga müstahkemlaucu boylam ligamentum tireoepiglottica deyilədi. Tülas suyagi bilen hıkıldak üstü tağayı orası degi boylam ligamentum hiye epiglottica deyiladi. Üzüksüman tağay bilen, bana üzüksüman tağay bilen, kalkansuman tağay orası degi boylam ligamentum tireokrikatiroideya deyiladi. Hıkıldakın tağaylarını alakıda alakıda körüb ötemiz. Kalkansuman tağay, kartilago tiroideya deyiladi. İki de plastinkene ibaret, lamina dextra, lamina sinistra. Yukarıgi oyması incisura tiroideya superior deyiladi. Şoxları, cüft şoxları, kornu superior ve kornu inferiordan ibaret. Üzüksüman tağay. Üzüksüman tağay, huddu üzükke oxşagani üçün kartilago krikaideya deyiladi. Ravağı, arkus ve plastinkesi, lamina. Üzüksüman tağay bilen kalkansuman tağay arasında boğum hasıl buladı. Artikulyasiya krika tiroideya deyiladi. Hıqıldak müşekleri 3 güruhke bölünedi. Ovoz yorğını toraytırucu konstriktorla, ovoz yorğını kengaytırucu dilatatorlar ve ovoz boylamının terengliğini özgertirucu müşekler. Birinci güruh konstriktor müşeklerge kiredi. Musculus cricartinaidus lateralis bu müşek kıskargan vaxtıda ovoz boylamlarını bir münce terengliydi. İkincisi, musculus tiroartinaidus ovoz boylamlarını bir münce boşaştıradı. Musculus artinaidus transversus ovoz yorğını orka kısmını toraytıradı. Musculus artinaidus oblicus hıkıldakka kiriş teşigini toraytıradı. Musculus areepiglotticus hıkıldakını pəske tortadı. Hıqıldak müşekleri ikinci güruhuge dilatatorlar, yani ovoz boylamını kengaytiruvchi müşeklerge kiredi. İki de müşek. Musculus cricartinaidus posterior. Bu müşek kıskargan paytida ovoz yorğını kengaytiradi. İkincisi musculus tiroepiglotticus. Ligamentum tiroepiglotticumning yon tomonida joylashadi. Hıqıldakka kiriş teşigini kengaytiradi. Üçüncü güruh müşekleri ovoz boylamının terengliğini özgertiruvchi müşekler. Ya ki ovoz boylamını terengliydi ya ki boşaştıradı. Birinci müşegi musculus cricatiroideus ovoz boylamını terengliydi. Musculus vocalis plika vocalisinin esosu da yatadı. Bu müşek kıskargan paytı da ovoz boylamlarını boşaştıradı. Musculus vocalis bilen musculus tiroartinaideus ovoz boylamını boşaştıradı. Lekin musculus cricartinaideus boşaştıradı. Bu hamma boylamlar har xil hıqıldak nervlerden innervatsiya qilinadi. Boşaştıruvchilar pastki hıqıldak nervidan, yani nervus laryngeus inferiordan, taranglovchilar nervus laryngeus superiordan innervatsiya bo'ladi. Hıqıldakning boşluğunu körüp çıkışımız kerak. Hıqıldak boşluğu cavitus laryngeus deyiladi. Hıqıldak boşluğu 3 qismga bo'linadi. Hıqıldakka kiriş aditus laryngeus yoki vestibulum laryngeus deyiladi. Ovoz yorğı sohası cavitus glottica deyiladi ve undan pastdagi kısım cavitus infraglottica deyiladi.
Hıqıldaq boşluğu da ikidə bürməni görüşümüz mümkün. Plika vestibularis və plika vokalis. Plika vestibularisinə əsası da ligamentum vestibularis yatadı. Ligamentum vestibularis soxta avaz boyləmi deyilədi. Plika vokalisinin əsası da ligamentum vokalis və musculis vokalis cəyləşədi. Bu çin avaz boyləmi ligamentum vokalis deyilədi. Bu avaz yarığı cavitas glottica ya ki rima glottidis deyilədi. Hıqıldaq üzüksümon toğayı yordamida traheyaga, traheyaning birinchi toğay halkasiga ligamentum cricotracheal yordamida tutashib turadi. Traheyaning toğay halkaları bir-biri bilan esa ligamentum annulari, ya'ni aylansimon boylamlar yordamida tutashib turadi. Hıqıldaqning mushaklari mana musculus ariepiglotticus, musculus artinaideus obliquus, musculus artinaideus transversus. Bu müşəklər avaz boylamını toraytıruvchi müşəklərə kiradi. Mana musculus cricoartinaideus posterior kengaytıruvchi müşəkkə kiradi. Mana musculus cricotiroideus. Bu mana avaz yorığı rima glottidis deyiladi. Traheya. Traheya, traheya deyiladi yoki kekirdak. Hıqıldaqning davomi bo'lib, 6-chi bo'yin umurtkasidan boshlanadi katta yoshdagi odamlarda. Yosh bolalarda 4-chi bo'yin umurtkasi sohasidan boshlanadi. 5-chi ko'krak umurtkasigacha davom qiladi. 5-chi ko'krak umurtkasi qarshisida ikkita bosh bronxlarga bo'linadi. Bifurkatsiya deyiladi. Mana o'ng bosh bronx kalta keng bevosita traheyaning davomi bo'lib, burchak hosil qilmaydi, vertikal holatda joylashadi. Chap bronx esa uzun va tor, gorizontal holatda joylashadi, burchak hosil qiladi. Shuning uchun agarda yosh bolalar yot narsalarni yutib yuborsa, o'ng bronxga tushadi, chunki o'ng bronx traheyaning bevosita davomi hisoblanadi. Traheya 16-20 ta tog'ay halqadan iborat bo'lib, uning uzunligi 11-13 santimetrni tashkil qiladi. Traheya tashqi tarafdan fibroz fatsiya bilan o'ralgan bo'lib, uning ikkita qismi farqlanadi. Oldingi qismi yarim halqa tog'aylardan iborat bo'lib, pars cartilaginis deyiladi. Orqa qismi esa pars membranatsiya, ya'ni pardadan iborat. Chunki traheyaning orqasida qizilo'ngach joylashadi. Traheyaning ichki tuzilishiga kelsak, traheyada shilliq ishlab chiqaruvchi bezlar bo'lib, kiprikli epiteli bilan qoplangan. Bu shilliq ishlab chiqaruvchi bezlari glandula trachealis deyiladi. U kiprikli epiteli bilan qoplangan, kiprikli epitelisi yuqori tomonga harakatlanadi. Traheyaning bevosita davomi, ya'ni o'ng bronx bronchus principalis dexter deyiladi. O'ng bronx uzunligi 6-8 ta tog'ay halqadan iborat. Chap bronx esa 9-12 ta yarim tog'ay halqadan iborat. Bronxlar o'pka darvozasi orqali kirgandan keyin u dixotomik bo'linadi. Birinchi o'ng o'pkada 3 ta bo'lak bo'lgani sababli o'ng bronx 3 ta bo'lak bronxlarga bo'linadi. Chap o'pkada 2 ta bo'lak bronx bo'lganligi sababli u 2 ta bo'lak bronxlarga bo'linadi. Undan keyin segmentar bronxlarga bronchioli segmentalis, bronchioli segmentalis yirik kalibrli, o'rta va mayda kalibrli bronxiolalardan iborat. Undan keyin segmentar bronxiolalardan keyin bo'lakcha bronxiolalari, buni keyingi rasmlarda ko'rib o'tamiz. Mana bronxlarning dixotomik bo'linishi. Ikkala o'pkada 10 tadan segment kuzatiladi. Mana oxirgi bronxiolalar bronchioli terminalis deyiladi. Keyin undan keyin respirator bronxiolalar bronchioli respiratoriya deyiladi. Oxirgi bronxiola bilan respirator bronxiolalarda tog'ay halqa kuzatilmaydi. Mana shu nafas bronxiolalari
alveola, alveola yolu, yani ductul alveolaris ve alveolar kopçalardan ibaret. Alveolar kopça, ductul alveolaris ve alveola birgelikte alt sinus deyiladi. Alt sinus bu öpkelerinin morfofunksional struktura birligi hisoblanadi. Alt sinusning ma'nosi üzüm shingili ma'nosini bildiradi. Alveolalarning ichida bola birinchi tug'ilib nafas olganidan boshlab surfaktant degan modda ishlab boshlaydi. Alveola nafas olgan paytida shishadi, nafas chiqargan paytida bujmayadi. Mana shu surfaktant degan modda alveola devorini bir-biriga yopishib qolishidan saqlaydi. O'pkalarning morfofunksional struktura birligi bu o'pkalar alt sinusi. Alt sinus so'zining ma'nosi uzum shingili ma'nosini bildiradi. İkkala öpkelerde alt sinuslarning soni 30 ming, alveolalar soni esa 300-350 millionga yetadi. Öpkelerning tuzilishiga kelsak, öpkeler yukarı uchi apex pulmonis, pastki asosi basis pulmonis deyiladi. Öpkeler uchi umrov suyagidan 1-2 cm, birinchi qovurg'alardan 3-4 cm chiqib turadi. Shuning uchun og'ir bemorlarda umrov osti venasiga kateterizatsiya qilgan paytda ehtiyotkorlik bilan qilish kerak. Chunki o'pka uchini teshib qo'ymaslik kerak. Birinchi qovurg'alarning ustida joylashadi sulcus vena subclavia va sulcus arteria subclavia. Öpkeler asosi basis pulmonis deyiladi. Öpkelerning tuzilishiga kelsak, o'ng öpke pulmo dextra, chap öpke pulmo sinistra deyiladi. Öpkeler grekchada pneumon, uning yallig'lanishi pneumoniya deyiladi. O'ng öpke 3ta bo'lakdan, chap öpke 2ta bo'lakdan iborat. Öpke darvozasi hilus pulmonis deyiladi. Öpke darvozasining orqali kiradigan bronxla, arteriya va venalarning joylash tartibi ikkala öpkada farq qiladi. Masalan, o'ng öpkada birinchi bronxlar, bosh bronxlar, ikkinchi arteriya va uchinchi venalar joylashadi. Chap öpkada esa birinchi arteriya, ikkinchi bosh bronxlar va uchinchi venalar joylashadi. Nima uchun bu yerda arteriyalar ko'k rangda, venalar qizil rangda berilgan? Chunki arteriyalarning tarqalish qonuniyatiga ko'ra, arteriyalarda arterial qon, venalarda venoz qon oqishi kerak. Lekin bu yerda teskari qonuniyat. Chunki o'pka arteriyalarda venoz qon, o'pka venalarda esa arterial qon harakatlanadi. Öpkelerning chegarasiga kelsak, chiziqlar bo'yicha, masalan, linea sternalis anterior, linea clavicularis anterior, linea clavicularis media, linea clavicularis posterior, linea axillaris anterior, media posterior va linea scapularis bo'yicha öpkenin pastki chegarasi quyidagilarga to'g'ri keladi. Linea clavicularis media bo'yicha yoki linea mammillaris deyiladi. Mana shu linea mammillaris bu sut bezining ustidan o'tgani uchun linea mammillaris deyiladi. Öpkenin pastki chegarasi 6-chi qovurg'aga to'g'ri keladi. Linea clavicularis posterior bo'yicha 7-chi qovurg'aga, öpkalarning chegarasi 6-ga to'g'ri kelsa, plevraning chegarasi 7-ga, 1-1,5 qovurg'a farq qiladi. Mana linea scapularis bo'yicha o'pkaning pastki chegarasi 10-chi qovurg'aga to'g'ri keladi. Linea paravertebralis bo'yicha o'pkaning pastki chegarasi 11-chi qovurg'aga to'g'ri keladi, plevraniki esa 12-chi qovurg'aga to'g'ri keladi. O'pkani o'ragan siroz pardaga plevra deyiladi. Plevra visceral va parietal varaqlardan iborat. O'pka to'qimasini o'rasa visceral varaq,
Kökrek kafasının içki tamamından orası parietal varak deyiladi. Visceral varak bilen parietal varakna orası da plevra boşluğu kavum plevrali küzetiladi. Kavum plevrali de menfi bosum. Öpkenin peski kısmı da plevra orası da boşluk, yani recessuslar ya ki çöntekler hosul buladı. Recessus costa diafragmatica, costa mediastinalis ve frenica mediastinalis. Bu recessuslar bürçeklerde ikide parietal varaklarının orası da hosul buladı. Kavum plevrali ise visceral varak bilen parietal varaklarının orası da hosul buladı. Öpkelerinin özü pasif hareketlenedi. Bunun ispatı şundaki, eğer onun etrafını koplab turuvchi kökrek kafası, kökrek kafasidagi nefes müşekleri, onların bütünlüğü buzulsa, öpke tokuması bücmeyip koladı. Bunu pneumotoruks deyiladi. Ondan taşkarı, kavum plevralidagi menfi bosum, atmosfera bosumiga, yani taşkı atmosfera bosumiga tenglashib qolsa, öpkeler bücmeyip koladı. Öpkelerde kon aylanışını bilişimiz gerek. Bunun için biz küçük kon aylanış dairesini bilişimiz gerek. Küçük kon aylanış dairesi 10 korunçadan öpke stvolu, yani truncus pulmonalis bilen boşlanıp, o ikide öpke arteriyesine bölünedi. İkide öpke arteriyesi, arteria pulmonalis dextra ve sinistra, öpke darvozası orkalı kirip, o bronxlarının bölünüşüne oxşab bölünedi ve alveola devorda gaz almashinuvi kuzatiladi. Ve ikkala öpkeden, ikkiteden törtte öpke venası çıkıp, u çap bölmeçege kuyuladı. Çap bölmeçeden arterial kon, yani öpke venaları şu yerge kuyuladı. Öpke venaların içi de arterial kon kuzatiladi. Çap bölmeçedegi arterial kon, çap bölmeçe ve çap korunca orasidagi teşikten çap korunçaga ötüp, ondan katta kon aylanış doirasi boshlanadi. Katta kon aylanış doirasi aorta, ko'tariluvchi aorta, aorta ravog'i ve tushuvchi aorta. Tushuvchi aorta kökrek ve koron aortasiga bo'linadi. Kökrek aortasidan öpkelerini özünü arterial kon bilan ta'minlovchi bronxial arteriyalar, ya'ni ramus bronchialis chiqadi. Mana shu ramus bronchialis orqali öpke to'qimasi arterial kon bilan ta'minlanadi. Kök soralığı. Kök soralığı deyip nimaga aytiladi? Kök soralığı oldindan tosh suyagi, orkadan kökrek umurtkaları, pastdan diafragma ve ikkala taraftan öpkeler bilen chegaralangan boşlukka kök soralığı, yani mediastinum deyiladi. Kök soralığını traheya ve bronxlar ikkita kök soralığıga bo'ladi. Undan oldingi joylashgan a'zolar bu oldingi kök soralig'iga, ya'ni mediastinum anterior, traheyadan orqada joylashgan kök soralig'iga mediastinum posterior deyiladi. Oldingi kök soralig'ida joylashadi yurak, yurak xaltasi, ayrisimon bez yoki limfoid yog' to'qimasi, vena cava superior va uning ildizlari, aorta ascendens, ya'ni ko'tariluvchi aorta va aorta ravog'i, arcus aorti, öpke venalari, traheya, nervus phrenicus, diafragma nervlari, bronxial arteriyalar, venalar va limfatik tugunlar joylashadi. Orqa kök soralig'i mediastinum posteriorda qizil o'ngach, ezofagus, kökrek aortası, aorta taraksika, kökrek limfa yolu, ductus taraksikus ve limfatik tügünler, vena cava inferior, vena azygus et hemiazygus, tok vena ve yarım tok vena, nervus flanficus, içki azolar nervi ve nervus vagus, adaşken nervler joylashadi. Mana oldingi kök soralgıda, mana ayrisimon bez, timus, yürek ve yürek xaltası, kor et perikard, aorta ravog'i ve ko'tariluvchi aorta, mana joylashgan ve nervus phrenicus, diafragma nervi. Orqa kök soralig'ida tushuvchi aorta, kökrek aortası, vena azygus ve hemiazygus, truncus simpaticus, mana
simpatik stvol yerleşadı. Nervus flanicus, yani içki azolar nervi. Nervus vagus, bu kızılöngeç divarı da karab yön aladı. Pestan diafragma görsətirgen, bu orka kök soralığı dəgi azolar. Etibarınız üçün rahmet.